السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Savolim bor edi. Xo'p. Haligi yaqinda Fotihxon qorini o'sha ma'ruzalarni eshitgandik. Unda o'sha hadisdan, Qur'ondan keltirdilar. Endi fol och haqida-da, fol ochtirish, fol ochish. Ya'ni uni o'sha harakatni haligi uchta eng katta gunohlarni ichiga kiradi dedilar. Ya'ni o'sha birinchisi shirk keltirish, ikkinchisi o'sha sehr fol ochtirish va uchinchisi birovga adovat qilish. Mana shu gunohlarni kechirmas gunohlar deyiladi. O'shanga misol hozir ko'pchilik bilmaydi, ya'ni atrofdagilarimiz ham, o'zimiz ham yoshmiz, misol atrofda ham ko'ramiz, bilishmaydi-da shu narsani. Misol keyin bilgandan keyin o'sha gunohligini bilgandan keyin bu nima qilsa bo'ladi, ya'ni kechirilmas gunoh dedilar-da ham. O'shanga ham ma'zur bo'ladi-da odam gunoh kechirilmas ekan deb. Tushunarli. O'shanga fikringizni bilmoqchiman. Xo'p. Folbinlik haqida to'g'ri. Folbinlik eng og'ir gunohlardan. Alloh subhanahu va taolo folbinlikni shirk va mast qiluvchi ichimliklarga mukkasdan ketish bilan yonma-yon zikr qilgan, qimor bilan birga zikr qilgan. Moida surasida Alloh taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalish shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun" degan. Ey iymon keltirganlar, xamr, mast qiluvchi moddalar kiradi bunga. İçimlik bulsun, çekimlik bulsun, hidemlik bulsun, ukollik bulsun, hammasi kiradi. Mas qiladigan narsalar, moddalar mutlaqo hammasi. Maysir bu yengil yo'l bilan topiladigan pul deb nomlanadi, nomi asli qimor. Lotereya ham bunga kiradi, qimor oshig'i ham kiradi, shoshqol ham kiradi, o'yinlarga pul tikish ham kiradi, adin xbet ham kiradi, totalizator ham kiradi, matalizator ham nima bo'lsa kiradi. Qimor bo'lsa bo'ldi, harom. Val ansob bu ashi folbinlik. Ya ansob butparastlik, azlam folbinlik. Ansob shu butlarni qo'yib qo'yib sig'inishlik va azlam butparastlik, ya'ni folbinlik arablarda bir o'qdonni ichiga uchta o'qni qo'yib ha, yo'q takror degan narsani yozishardi. Safarga chiqadigan bo'lsa shuni tortardi. Ha chiqsa safarga ketardi, yo'q bo'lsa qolardi. Hech narsa chiqmasa yana qaytadan fol ochardi. Va buni turlari ko'p. Kohillik deb nomlanadi, boshqa qiladi. Bularning barchasi, demak, mast qiluvchi ichimlik, Allohga shirk keltirishlik, qimor, o'sha butparastlik va folbinlik yonma-yon zikr qilinyapti. Gunohi og'ir. Endi bularni gunohi kechirilmaydi degani tavbasiz o'tib ketsa kechirilmaydi. O'sha gunohlarni qildida tavba qilmasdan o'tib ketdi dunyodan. Dunyoda unga haqiqat yetib keldi, tavba qilmadi, eshitdi, bildi haromligini, lekin tavba qilmadi. Bular og'ir jazoga mustahiq bo'ladi. Lekin Alloh subhanahu va taolo tavba qilgan odamlarni kechiraman degan. Hatto asli shirkni kechirmaydi. Shirk mutlaqo kechirilmaydi. Shirkni tavba qilib dunyoda o'nglab isloh qilib olsa alhamdulillah, lekin qiyomat kuni shirk bilan borgan odam abadiy jahannamga ketadi. Boshqa gunohlarni qilgan bo'lsa, eng katta gunoh bo'lsa ham, zarra qadar iymoni bo'lsa, u gunohlarga jazosini olgandan keyin jannatga chiqadi. Lekin dunyoni o'zida bu xabar yetib kelgandan keyin tavba qilsa, shirkni ham kechiradi Alloh taolo. Shuning uchun folbinlik bilan shug'ullangan, bilmasdan borib qo'ygan, bilmasdan kimgadir targ'ib qilib qo'ygan odamlar buning gunoh ekanligini bilgan zahotlari tavba qilishlari kerak. To'xtashlari kerak. Tavbani sharti bor. Tavba 3-3 ta shart bilan amalga oshiriladi. Birinchisi, o'shaning gunoh ekanligini e'tirof qiladi. O'sha gunohni qilganligini o'zi e'tirof qiladi o'ziga. Aytadiki, "Robbim, men buning gunoh ekanligini bildim. Sendan menga da'vat yetib keldi. Men haqqi ergashaman. Bu gunohga tavba qildim" deydi. Qasd qiladi o'sha gunohga qaytib yo'lamaslikka.
İkincisi günah agar günah. Bendeler hakkıya alakadar bulsa, kimmidir pulüge, kimmidir malüge, kimgedir obrusüge, gıybet, şikayet, buhtan, tuhmat kokşagan günahlar bulsa, bularını kayır da kıyan bulsa, uçu cöyde tavbasına eyt edin. Şunun için biraderler, tuhmat, gıybet, buhtan, günahlar hatarlı. Bazı adamlar var. Ammenin içi de sizi hakaretlap, obruyuzge, o'zicha bo'xton tuhmatni uyushtiradi-da, hech kim yo'q joyga kelib, lichkangizga yozadi, meni kechirasiz deb. Bu to'g'ri emas. Masalan, bu men haqimda emas, mutlaq hammamiz haqimizda. Menga ham shunaqa lichkaga yozishib uzr deyishadi, men kechira olaman. Chunki kimman men, ya'ni Alloh kechirgandan keyin banda kechirishligi ya'ni yanada qat'iy bo'ladi, lekin aslida insof, tavba qiladigan odamning insof shuki, ommaning ichida qilingan tuhmatga ommaning ichida uzr so'rash kerak bo'ladi aslida. Bandaning haqqiga tegishli ikkinchi shart bu. Uchinchi shart o'sha gunohini har doim nadomati qalbida turadi. Birovga aytmaydi. Bo'ldi, tavba qildi u. Alloh taolo berkissa kechirgan bo'ladi va tili bilan har doim istig'for aytadi. Astagfirulloh va atubu ilayhi. Allohimga istig'for aytaman va unga tavba qilaman, unga qaytaman deb istig'for aytadi. Mana shu tavba bilan inshaalloh kechiriladi. Tushunarlimi? Rahmat kattakon. Salomat bo'ling.